Assalomu alaykum barchangizga. Bugun biz seksologiya va psixologiya bo'yicha kelgan savollarga javob beramiz. Ayolimga jinsiy aloqada qiziqish umuman yo'q. Doim bahonasi tayyor. Qanday qilib ishtahasini ochsa bo'ladi? Juda ham ajoyib savol. Sizga tavsiyam, avvalambor ayolingizdan to'g'ridan-to'g'ri jinsiy aloqada nimalarni xohishini, ya'niki nimani umuman yoqtirishini so'rashingiz mumkin. Chunki har birta oilalarda, juftliklarda eng katta muammo shundaki, ular bir-biridan uyalgan holda, ayniqsa ayollar uyalganidan o'zini xohishlarini, o'zini yoki qaysidir og'riqli nuqtalarini ayta olmaydilar. Shuning uchun ham eng birinchi suhbatni siz boshlang va ochiqchasiga uyalmasligini unga taklif bildiring. Birgalikda kelishib olmasangiz, ayolingiz har doim har xil bahonalarni qidirishi mumkin. Chunki ayol kishiga ham, erkak kishiga ham jinsiy aloqa zavq beradi. Buni sizni ayolingiz balkim zavq his qila olmayotgani uchun ham, aytolmagani uchun ham har doim bahona topadi.